3 metre, 4 metrelik gilam ustida 500 ming so'm deb turibdilar. Yo'q, Buni qarang. Xatolashdik, 499 ming so'm. O, 499 3 metre, 4 metr. Hisob, ey. 1,5 million, 1 million 200 ming so'm sotilgan. Hozirgi narxi 499 ming so'm. Наличие. 499 ming so'm. 499 Endi qarang ming endi. so'm. Bundan kattasi bo'lmadi dedilar. Bundan kattasi bor, 3 metre, 8 metr. Yay. Qani, hoppa. 3 metre, 8 metr. Bu narsa Hisob, ey. 2 million 700 ming so'm, 2 million 400 ming so'm, oxiri 2 million 100 ming so'm sotilgan. Ha. Shu narsani hozir sizni kanalingizdan kelsa 1 million so'm aytib beraman. 1 million so'm. 3 metre, 8 Bir dona metre, 1 joynamoz million ham so'm bor. ekan. Bir dona joynamoz ham bor. Bir dona joynamoz ham bor yanında. Hisob, ey. Обязательно yurakchani qizartiradi. Ava, yurakchani qizartirib. Obunachilarimiz, qaranglar endi qizlar qaranglar. Keyin bu qizilni ko'ring. Oh, Bu qizilni ko'ring, yurakchani qizartirib qo'ying obunachilar, narxi qarang. Yomon qarang. Och chegirmasini vaqtini ham aytamiz hozir. 3 metre, 7 metr. Ava, 3 Shu narsa 3 metre, 7 metr. 130 ming so'm, oxiri 120 ming so'm sotilgan. Sizning kanalingizdan kelsa 75 ming so'mdan beramiz. 1 metr kvadrat. Yanqilar naqd bo'ladi, to'g'rimi? Orgalar naqd bo'ladi. Ava. Bular 75 ming so'mdan qo'yamiz. Bu narsalarni metr kvadrati 75 ming so'mga qo'ydik. 3 metre, 7 metrlik 21 kvadrat 1 million 600 ming so'm bo'ladi. 1 million 600. 1 million 600 ming so'm. Bo'ladi 12 ga 133 ming so'mdan to'layveradi. O'zini pulini 12 ga bo'lib to'laydi. O'zini pulini 12 ga. Bir pasport haqi. Bir pasport. Obunachilarimiz hammasiga assalomu alaykum, sog'misizlar, omonmisizlar. Bugungi videorolikimiz xudo xolasa gilam bozordan bo'ladi, ya'ni Urganch Chakkapani ko'chadan bo'ladi. Qaranglar, bugun Shahzod akamiz yana keldik. Shahzod akam aytib turibdi. Gilamni dedi, o'zini pulini dik 12 ga bo'lib olsalar bo'ladi dedi. Ya'ni 10 millionlik gilam oldingiz. Masalan, 12 millionlik. 12 ga bo'lib turibsizlar 12 million so'm. Baringga endi mana tushuntiramiz. 3 millionlik gilam oldingiz, 6 oyda to'lajaksizlar. 500 ming so'm, 500 ming so'mdan tushadi, ya'ni 6 million ming so'm to'lamaydi, to'g'rimi? 6 million 1 ming so'm aytib ham Доставка, установка ichindami? Доставка, установка hamma narsasi ichida. Joni sog' bo'lsin. Pastdagi gilamlarimiz hozir to'g'ri, shitir naqd pula qo'yib berdilar. 499 ming so'mdan qo'ydilar. Ustdagini 1 million so'mga qo'ydilar. 1 million 3 metre so'mga 8 qo'ydi. metr. Endi Hamma. buni nechadan qo'yib berdingiz shunda? Bu narsani 1 million 600 aytib beramiz. Havo. 12 ga bo'lib beramiz. 130 ming so'mdan 12 ga bo'lib to'layveradi. O'zini pulini. O'zini pulini. O'zini pulini obunachilar. Endi 7 metre 3 metr dedingiz buni, to'g'rimi? 7 metr, 3 Endi metr. qarang işte. Bir dona Shahzoda aka. joynamoz ham bor yanında. Bir dona jamozdan bor. Ava, подарок. Like bosib kommentariy yozsalar. Like bosib kommentariy yozsalar. Obunachilar obunani ham tashlab, like bosib, обязательно aka ukalar jo'natishdan shart lekin. Qarang endi. Gilamlarimiz aytdingiz, qachon oldin скидка qo'yamiz endi? 10 kun скидка qo'yamiz. Tekis. Video 10 kun. chiqqandan 10 kun. Hisob. Joni sog' 10 kun bo'lsin. скидка Qarang, qo'yamiz. Любой Ulgurib gilamni, ichida ko'rib turgan любой gilamni naqd puldan tashqari gilamlar любой ni o'zini pulini bo'lib to'lashga qo'yasizmi? O'zini pulini bo'lib to'lashga qo'yib beraman. Любой ni, xalag'anini. Halol nasiya orqali. Halol nasiya 12 oy oldin. 12 oy oldin bo'lib. Xohlasa 3 oy, xohlasa 6 oy, xohlasa Xohlasa 12 oy. 3 oy, xohlasa 6 oy. Masalan, summasi ko'proq bo'lib ketsa, 12 ga cho'zib beramiz. Bravo. 12 oy. Summasi kamroq 3 million bo'ladigan bo'lsa, 6 oy bo'ladi, 500 ming so'mdan to'layveradi. Hisob. Hurmatli obunachilar, asabi xudo xolasa Urganch Chakkapani ko'chada kutib qolamiz. Bu yanimiz аэропортский dan kelasizlar, ya'ni ayollarga qarab qaytasizlar, Ayollarga o'ng qarab qo'lda. qaytadi, ova. Bu yanimiz Bu yan tarafdan Gullangiz-ki, Gullandan keladi, Gullan yo'ldan keladi, Moda bozordan keladi, 300 metrdan chap qo'lda gilam bozor. Nomerlar ekranda yozib qoldiramiz. Nomerlar Telegram ekranda lokatsiya yozib so'zini yozadilar. Lokatsiya Lokatsiya berasiz. tashlab beramiz. Asa joni sog' bo'lsin, omon bo'lsin asa. Charchamang.